Keyin savolim shu, hali o'zingiz ham aytasiz, keyin boshqa ustozlardan ham eshitamiz. Voqelikka asoslanib ish tutish kerak. Nima shariatda ham, yurgan joyimizda ham voqelikka asosan ish tutish kerak, shu ilmda bilish kerak deysiz-ku. Ustozlar ham aytadi. Shunga hali shu ilmda misol uchun qandaydir o'rganiladimi yoki masalan o'zimni ham uchrab qoladi biron bir muammoga uchrab qolsam, shuni qaysini qanday yo'l tutsam to'g'ri bo'ladi degan shuncha paydo bo'ladi. Chunki voqelikka asoslanib ish tutolmay qolaman. Shuni alohida o'rganiladimi yoki ilm o'rganilganimiz sari yana rivojlanib boraveradimi bu? Endi o'sha voqelik fiqhi ko'proq yoshi ulug'lardan so'raladi. Voqelik fiqhini tajribasi yoshi ulug' va ilmi saviyasi o'sgan sari o'sib boradigan hodisa. Shuning uchun sahobalarda ham ijtihod masalasida, fatvo masalasida sahobalarni ikkiga bo'linadi. Katta sahobalar bor, keyingi kichik sahobalar bor. Katta sahobalarga 4 ta chahoriyor kiradi, 4 xalifa kiradi. Keyin Abdulloh Zubayr ibn Avvom bor, Ubaydatul Jarroh bor, Solim Mavlo Abu Huzayfa bor, Zayd ibn Sobit bor, Abdulloh ibn Mas'ud bor, Ubay ibn Ka'b bor. Abdulloh ibn Salom bor. Mana shunga o'xshagan ko'p katta sahobalar. Keyingi etapda Abdullohlar bor. Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Amr ibn Os, Abdulloh ibn Zubayr bular bor. Bular keyingi kichik sahobalar. Imom Hasan, Imom Husaynlar ham kichik ulamo sahobalardan. Kattalarini tajribasidan foydalaniladi. Va zamonasining siyosatini o'rganish ham fan bu ham. Bilmasdan turib gapirish, bilmasdan turib voqealikni to'g'ri o'rganmasdan turib aytish to'g'ri emas. Imom Shofiy rahimahulloh Hijozda, Makka mukarrama, Madina munavvarada katta imom bo'lganlar. Bir qancha fatvolarni aytib yura-yura, keyin Kufaga, Dimashqqa, ya'ni Shomga kelgan paytlarida fatvolari o'zgargan. Misrga kelganlarda fatvolari o'zgargan. Voqealikka qarasalar boshqa. Voqealikni o'rganib, keyin masalalarni aytishga yangi yo'ldan yurganlar. Shuning uchun o'rgangan sari, o'qigan sari oshib boradi va bu ko'proq maslahatga ham bog'liq. Bir masalani bildingiz, masala ko'pchilik amal qilmayapti, lekin bilib turibsiz. Aytaymi yo'qmi degan xulosa turibdi oldingizda. Shunda ahli ilmlardan, yoshi ulug' odamlardan maslahat qilish kerak. Shuro qilish kerak. Aytayotgan gapingiz haq, lekin hozir aytsangiz, voqealikda shu masala islom ummatiga foyda beradimi yo'qmi? Natija qanday bo'ladi? Buni xulosasini ko'r-ko'rona aytib ketaverish, haq aytayapman men degan da'vo bilan to'g'ridan-to'g'ri aytib yuraverish to'g'rimi desa, yo'q deydi ulamolar. Shuro qilish kerak, maslahat qilish kerak. O'sha maslahatda chiqadi. Bitta odam o'zi xulosa qila olmaydi voqealikni. Voqealikni ko'pchilikning maslahati bilan qilinadi. Tushunarlimi? Tushunarli.